Sizlar bilan men Zona O'zbolar. Bugun sizlar bilan hozir. Bugun sizlar bilan biz qishloqlarga prank qilmoqchiman. Qanday qilib desanglar, hozir tushuntirib beraman. Men skinimni boshida o'zgartirib qishloqlarga bir prank qilmoqchiman. Bizning qishloqda, короче, noblarga tekin uylar bor. Shu yordamida men tekin uy olishim mumkin. Tushunyapsizlarmi? Shuning uchun prank qilaman. Короче, житель. Nima deysan? Sen menga aytuvding-ku, skin o'zgartiradigan bor deb. Ha, nimaga kerak? Ha, prank qilmoqchiman. Prank? Qanaqa prank? Oddiy prank. Biz qishloqda anavi noblarga tekin uylar beriladi-yu. Ha? O'sha tekin uylardan tekinga olmoqchiman. Unda shaharga bor, skiningni o'zgartirib kel. Okey. Bolalar, shaharga borgunimcha videoni to'xtatib turaman. Shaharga borganimdan keyin videoni yoqib borsam ham bo'laveradi. Shaharga kiyinib bo'lganimdan keyin qaytib kelsam videoni yoqaman. Judayam zo'r bo'ldi-da skinimni o'zgartirganim. Ya, bolalar, sizlarga ko'rsatmabman. Mana hozir ko'rsataman. Ya. Bu skinni qaranglar, judayam kulgili. Bolalar, nobni nobski nob Pro Max varianti. Hozir shular bilan men yangi o'yinchiman deb tanishtiraman. Tushunarli. Hozir mana житель ga aytib olay. Житель. Nima deysan? Короче, men skinimni o'zgartirdim. O, senmisan Zona? Ha, menman Zona. Короче, qishloqlarga aytmay turasan. Okey. Okey. O'zimni xuddi yangidek tutaman, mana nima bo'ldi. O'zimni xuddi yangidek tutaman. Menga uy bermaguncha merni uyiga boraman. Biz merni uyiga boramiz va uyda olib kelamiz. O'zimni xuddi nobdek tutaman. Salom. Salom, sen kimsan? Men nobman. Короче, menga uy kerak edi. Senga, sen nob bo'lsang, bizda aksiya ketyapti. Noblarga tekin uy bor. Ya'ni o'sha zaiflarga. Qaysi uy ayta olasizmi? Ha, ayta olaman. O'zing xohlagan uyingni olib ketaver tekinga. Okey. Yaxshi, rahmat. Arzimaydi, qirt tamaki bekasini. Ha, men jinniman. Ha, bolalar, yutoldik men. Короче, qaysi uyda olsam? Mana bu uyda olaman. Короче, mana bu Spike'ni uyi. Spike'ni uyi emas. Endi bu ya'ni nob uyi. Na uyi. Endi bu meni uyim. Ya'ni Zona bolalar. Voy, ishondi mer. Mer menga ishondi. Qaranglar, rostdan ham kulguliman. Spike uyini hech ham hech ko'rsam ko'rmayapman. Yaxshi, yaxshi. Yaxshi. Ajoyib. Judayam zo'r. Bu yerda ozgina dam olaman. Oh, turib oldim. Soatam obedga uxlabman, obed. Mana qayoq ham meniki bo'lsa kerak, ya, bu bilan bir sayr qilib kelaychi. Ya bo'lmayapti, qilib qoldi shekilli. Aytib o'tdim, nariyoqqa o'tkazsak nima bo'lar ekan? Endi haydash kerak hozir. Da haydaymiz. Nobda xuddi, nobda orqasi xuddi Steve'ga o'xshar ekan, a? Steve'da o'ziman. Sal o'rgana olmayapman kema haydashga, endi haydayapman. Mana uni ichiga kirib ko'rish kerak deb. Lekin mana u kemadagi mehmonxonada dam olish narxi judayam nihoyatda qimmat ekan. Shunga dam ololmayapman. Yana qanaqa aksiya bor ekan bunda? Ko'rishim kerak. Qayoqqa turaversin. Qanaqa aksiya bor ekanda? Ko'ramiz, tuxum olaman. Do'konga boramiz. Bu qishloqda noblarga aksiya bo'lsa, do'konda ham narsalar berishi kerak menimcha. Davay do'konga boramiz. Unday bo'lsa. Do'kon mana yerdan kesib chiqaveramiz, hech nima qilmaydi. Salom. Alaykum assalom. Sen kimsan? Men nobman. Men nobman. Noblarga aksiya bor deb eshitganim. Ha, bizda noblarga aksiya bor. Menga aksiya bormi? Sandiqni och. Hozir 1 minut. Men mana bu olmadan 4 ta oldim. Yaxshi, senga tekin noblarga aksiya bor-ku. Mayli. Jin ursin, ishonishdi. Jin ursin. Житель. Nima, ishonishdimi? Da, uyam berishdi. Bitta uyni yopib olding, tabriklayman. Rahmat. Uy bo'lar. Bolalar, sizlar bilan men zona o'z edi. Hammalarga xayr. Men uy topib oldim, prank o'xshadi. Hammalarga xayr.